sharlay olamiz ya'ni bu narsani biza ofisimizga qo'yganmiz halollik foydadan ustundir deb bunga eng asosiy sabab otamlarni nasihatlari o'g'lim savdoda yoki biznesda shayton shunchalik yonma yon yuradiki san u tarafga o'tib ketishing mumkin foyda doim sani qiziqtiradiki e, o'sha shaytonni aytganini qilib qo'yishing mumkin deyilgan shuni eslab turish uchun man o'sha ofisimizga halollik foydadan ustundir degan narsani ilganmiz e, unga bir voqea ham bo'lgan man amerikadan kelgan paytimda kompyuter sotgan bo'lganman kompyuter sotganimda ko'chada o'sha oluvchi inson kelgan lekin uy ichkarisida odamlar eshitib turgan bo'lgan ekanlar olti yuz ellik dollar deganman o'tib bering degan ellik dollar o'tishni so'ragan olti yuz dollarga e akajon o'zi ellik dollar qolmaydi deganman o'shanda odamlar ichkariga kirganimda umidjon mabodo ellik dollar qolib qolsachi deganlar mabodo hisob kitobda adashgan bo'lsangchi deganlar a nima deb javob beray mani qiynadi haqiqatdan ellik dollar ho'p balkida ellik dolla emadir lekin bir sent yoki bir dollar o'tib ketgan bo'lsachi i a unda nima deb javob berishim kerak umidjon doim biznesda o'rgan masalan mizer summa qolishi mumkin yokida boshqa so'zlarni ishlatishing mumkin chunki bu narsalar har bitta insonda o'lchami har xil bo'ladi iloji boricha aytma aytsang et ham to'xtat to'xtang noto'g'ri gapirdim deb to'xtash o'shanda sanga baraka yuqadi o'shanda sanda ellik so'm emas lekin o'n so'mni barakasi yuqadi deb aytganlar o'shaning uchun doim biza halollik foydadan ustundir degan shior ostida de, yuramiz